Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmenler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşürlerine karışalımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan ve Dünya gün tertibindeki en mühim haberlerini huzurunla sunumuz. Qeynəmsizli xıtanlar ekranımız olsun. Filippin Xitay elçixana əməldarını ciddi çağırdıb narazılıq bildirdi. Filippin hükümeti Xitay elçixanasının ikinci numarlıq əməldarını ciddi çağırdıb Xitayning Filippin paraxotlarına qaratılgan su zəmbirək hücumuna narazılıq bildirdi. Amerika vazirining xabar qilishicha Filippin tashqi ishlar ministrligi 2-may Xitayning Filippinda turishliq bosh elchixonasining 2-numarliq amaldori Jo Jiyongni chaqirib, yaqinda Xitayning Janubiy dengizni charlavatgan Filippinning 2 paraxotiga suzdan biriki bilan hujum qilishdek buzg'unchilik qilmishiga norozilik bildirgan. Hamda Xitay dengiz qirg'og'i muhofazat atriti va Xitay dengiz armiya askarlarining talashlar ichki Skarboro arali va uning atrofidagi rayonlardan darhol ayrilishini talab qilgan. BBC'nin xabar qilishicha Janubiy dengizda talashlar ichki delishiyotgan bo'lib, BBC muxbiri Xitay paraxotining Filippin dengiz qirg'og'i muhofazat atritiga suzdan biriki bilan hujum qilganligiga shohid bo'lgan. BBC'nin Şarkı-Cunubi Asiya muhbiri Johnson Head Filippin Deniz Kırgı'ı muhafizet parakotu'da bulup, Cunubi Deniz'deki talaştar dışı bulu atkan rayonda Xitay parakotu'nun Filippin parakotu'nu yan tarafından soğukallıqını körgen ve mezkur vaqani şundaklı 3 Xitay parakotu'nun Filippin Deniz Kırgı'ı muhafizet parakotu'a ağış mangallıqını haber kılgan. Bildirilishicha Filippin dengiz qirg'og'i muhofazat paraxoti xodimlari ichida hech kim yaralanmagan. O'tgan bir yil jarayonida Xitoyning bu xil tajovuzchilik harakati asosan umumlashgan bo'lib, Xitoy bilan Filippin har ikkisi Skarboro arali atrofida egalik huquqi borligini talab qilib kelmoqda. Filippin dengiz qirg'og'i muhofazat atriti bu haqda bayonot e'lon qilib, davlatining ikki paraxoti Filippinga yaqin joyda Marjan xadi tashni charlayotgan bir paytda Xitoy dengiz qirg'og'i muhofazat atriti paraxotining Filippin paraxotiga suv zambiraklarini etib, bir paraxotni buzayotganligini bildirgan. Bayonotda Xitoy dengiz qirg'og'i muhofazat atritining yana bir qatim laylimi to'siq o'rnatib, orolning butun kirish eg'izini taqab, kishilarning bu rayonga kirishini cheklaganligini qayd qilgan. Bayonotda Xitoy dengiz qirg'og'i muhofazat atritining yana bir qatim laylimi to'siq o'rnatib, orolning butun kirish eg'izini taqab, kishilarning bu rayonga kirishini cheklaganligi qayd qilingan. Xitoy dengiz qirg'og'i muhofazat atritining bayonotida bo'lsa, 30-aprel Xitoy dengiz qirg'og'i muhofazat atriti Huangyan arali Skarboro rayoniga besib kirgan Filippinning dengiz qirg'og'i muhofazat paraxoti va hukumat paraxotiga qarata qonun bo'yicha qo'g'lab chiqarish harakati ijro qildi degan da'vo qilingan. Angliya shirkati savdo muhiti sababli Xitoydan ayrilgan. Angliya energiya magnati Xitoydagi savdo muhitining nacharlashishi sababli bultur yil oxirida Xitoy elektr energiya bozoridan chekinib chiqqan. Amerika vazirining 2-may Shell energiya shirkati bayonotchisidan kelgan elxatni naql keltirib xabar qilishicha, Shell energiya shirkati Xitoydagi elektr energiya zanjiridan chekinishni qaror qilgan. Bu tok ishlab chiqarish, savdo va sotish kasbini o'z ichiga oladi ekan. Bayonotchi biz tanlab mablag' solamiz hamda kuch birikmimizdan qimmat yaratishga ahamiyat beramiz. Bu qattiq tanlashni talab qiladi degan. Shell shirkatining bosh ijroiya amaldori Will Savanning aytishicha, bu qaror shirkatning tabiiy gaz va neft qatorliq texnik ko'p foyda oladigan korxonalarga ahamiyat berish tirishchanligining bir qismi ekan. Shell bayonotida chekinish qarorining 2023 yilning oxiridan boshlanganligini aytgan. Xitoy davlat qo'llarining bu vaqtdagi xabariga asoslanganda, Jiangsu elektr savdo markazi va Guangdong elektr savdo markazi Shell energiya cheklik shirkatining Xitoy bozoridan o'zligidan chekinish iltimosi sunganligini dalillagan. Shell shirkati 2014 yili Xitoyda qurilgan bo'lib, bu sohada Xitoyga tunji bo'lib mablag' solgan shirkatlarning biri sifatida Xitoyning elektr savdo bozoriga kirgan. Xabar qilinishicha, Shellning Xitoyning elektr bozoridan chekinishida ikki turli sabab bor bo'lib, uning biri energiya o'zgartirish va iqtisodning ostilishi ekan. Yana biri Xitoyning tok va energiya sotish bozoridagi keskin raqobat ekan. Amerika Xitoy va Rossiyani sun'iy idrok bilan yadro qurollarini kontrol qilmaslikka chaqirdi.
Amerika Xitay bilan Rossiyani sun'iy idrak texnikasi orqali yadro qurollarini kontrol qilmaslikka chaqiriq qildi. Fransiya xalqaro radiosining 2-may xabar qilishicha, Amerikaning bir oliy amaldori Xitay va Rossiyani Amerika va boshqa davlatlarning yadro qurolini o'rinlashtirish qarorini o'lga qilib, yadro qurollarini sun'iy idrak orqali emas, balki odam kuchi orqali o'rinlashtirish qoidasiga amal qilishga chaqirgan. Amerika Tashqi ishlar ministrligining qurol-yarog kontrol qilish amaldori Paul Deen payshanba kuni o'tkazilgan doklad berish tor yig'inida Amerikaning yadro qurolini to'liq kontrol qiladiganligi va sun'iy idrak ishlatmaydiganligi haqida aniq va qat'iy va'da berganligini Fransiya bilan Angliyaning o'xshash qaror chiqarganligini bildirgan. U yana biz Xitoy va Rossiyaning mushuningga o'xshash bayonot e'lon qilishini qarshi olamiz degan. Reuters agentligining xabariga asoslanganda Amerika prezidenti Joe Biden navbatda Xitoy bilan yadro qurollari siyosatini cho'nqirlashtirish va sun'iy idrakni taraqqiy qildirish to'g'risida ayrim suhbatlashishga tirishmoqchi ekan. Bildirilishicha Xitoy mudofaa ministrligi bu to'g'riliq hech qanday inkos bildirmagan. Amerika Tashqi ishlar ministri Blinken 26 aprel Beijingda Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishganda sun'iy idrak texnikasining kengayish masalasini muzokara qilgan. Blinken ikki tarafning kelgusi bir necha hafta ichida sun'iy idrak to'g'risida tunji ikki taraflik suhbat o'tkazishga qo'shilganligini, texnikaning xatri va bexatarligini qandoq boshqarish to'g'risida fikr almashtirganligini aytgan. Xitoy dunyo bo'yicha 2-chi cho'ng yadro qurol kuchiga ega bo'lib, yadro qurol ambirini shiddat bilan taraqqiy qildirgan. Xitoy bu yil 2-chi oyda oldi bilan Amerika va boshqa yadro qurol kuchlarini oshkora taklif qilgan bo'lib, yig'inda har qaysi taraflar bir-biriga qarshi yadro qurolini ishlatmasligi va'da berishgan. G'azzani qayta qurish uchun 40 milliard dollardan ortiq mablag' ketdi. G'azzani qayta qurish uchun necha 10 yil vaqt va 40 milliard dollardan ortiq mablag' ketadiganligi taxmin qilinmoqda. Turkiya Avaz radiosining xabarida bildirilishicha, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti taraqqiyot programmasining Arab davlatlari rayonlik byurosining mudiri Abdulla Az-Zardari BDTdagi kundalik axborot e'lon qilish yig'iniga to'rdan ulinib qatnashdi hamda muxbirlarga bayonot e'lon qildi. Az-Zardari BDTning G'azza uchun planlangan dastlabki asliga keltirish bosqichi uchun 3 yildan 5 yilgacha vaqt 2 milliarddan 3 milliard dollargacha mablag' ketadiganligini, uzun muddatli qayta qurish planini ishga oshirish uchun necha 10 yil vaqt ketadiganligini aytdi. U Falastinning insoniy taraqqiyot ko'rsatkichining 20 yil keyiniga chekinib ketganligini, bo'libmo G'azzaning 40 yil keyiniga chekinib ketganligini ta'kidlab, G'azzada 80-yinchi yillarga qaytib ketdik degan. Az-Zardari yaqinqi 20 yilda Falastin zaminida va yaqinqi 40 yilda G'azzada insonlarning taraqqiyotiga silingan barliq mablag'larning nolga aylanganligini, taxminan 50 milliard dollar mablag'ining vayron bo'lganligini qayd qildi. U G'azzani qayta qurish uchun 40 milliard dollardan ortiq mablag' ketadiganligini aniqlab chiqqanliklarini bayon qildi. Az-Zardari G'azzada tozalashga tegishlik taxminan 37 million tonna tashlandiqning borligini, bu yerdagi toralg'ularning 72% ning vayron bo'lganligini, bundoq qisqa vaqt ichida bundoq keng ko'lamlik buzg'unchilikning azaldan ko'rilib boqmaganligini ta'kidladi. Hürmetli körmelerimiz, şuna kalıp bugünkü haberlerimiz bu şehirde ahırlaştı. Ertik programımızı görüşürüz. Aman bu gayesler. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.